Davlat rahbari tomonidan tadbirkorlikka keng yo'l ochib berilmoqda. Jumladan tungi klublar sohasida ham tadbirkorlik ishlari amalga oshirilmoqda. Tungi klub faoliyati nimalardan iborat? Jamoat tartib qoidalari va tadbirkorlik nizomiga ko'ra faoliyati yuritilyaptimi? Tungi klublarda xavfsizlik qoidalari talablariga javob beradimi? Klublarda sanitariya qoidalariga rioya qilinyaptimi? Afsuski, tungi klublarda ota-ona qaramog'ida bo'lgan voyaga yetmagan yoshlarni ko'p uchratyapmiz. Tungi klublarda har xil psixotrop dorilar, spirtli ichimliklar va fohishabozlik avj olib bormoqda. Davlatimiz sog'lom va mustahkam demokratik jamiyat qurish yo'lida ekan, bunda yoshlar bilan ko'zda tutilgan maqsadlarga erishib bo'lmaydi. Qo'shtirnoq ichidagi tungi klublar tadbirkorlik niqobi ostida faoliyat yuritishi barchamizga sir emas. Bunday faoliyat turi hech qachon yoshlarimiz davlatni sevadigan komil inson qilib yetaklamaydi. Afsuski, yosh avlodni ongini zaharlab, kelajagini barbod qilishga olib boradi. Tungi klublardagi ayollarni ham ota-onasi, aka-ukasi bormikan, nima deysiz? Tungi klublar ortida amaldorlar turibdimi? Nega tungi klublarni nazorat qilib bo'lmaydi? Bir tarafdan sog'lom barkamol avlod yetishtirish yo'lida jon kuydirsak-ku, ikkinchi tomondan tungi klublar har xil tungi ko'ngilochar maskanlarni qo'llab-quvvatlasak, bevosita o'zimiz ham ishtirok etsak, hech qachon ko'zda tutilgan maqsadlarimizga yetisha olmaymiz. Qaysidir ma'noda tungi klublar jinoyatchilikning boshlang'ich nuqtasi deyish mumkin. Siz nima deb o'ylaysiz? Fikringizni izohlarda qoldiring. Aspekt 24. Voqealar biz bilan yanada aniqroq.